Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun bizda 252 mingtalik kanal sotuvga keldi, ko'rib turibsizlar. Xo'p, faqat odam soniga sotilyapti, ichida videosi yo'q, videolarni o'chirib tashlaganlar, ko'rib turibsizlar. Xo'p, shuning uchun faqat odam soniga sotamiz, statistikasi uncha yaxshi emas. 28 kunda 3600 ta, 90 kunda 27 ming ta, 365 kunga nisbatan esa 5 million prosmotr bor do'stlar. Xo'p, aytib o'tganimdek, faqat odam soniga, chunki statistikasi ancha tashlagan. Xo'p, kanal narxini 9 million deyapmiz. Konkret oladigan odam bo'lsa, Telegramga yozaverasizlar, narxini gaplashamiz do'stlar. Adminlaringizga yozaverasizlar, gaplashib. Yoki 99 781 800, hozir menga lekin telefon ko'p bo'lyapti, telefonni ololmayman. Asosan Telegram orqali savdolashaveramiz. Kanal narxi 9 million so'm, konkret oladiganlar Telegramga yozamiz. Ichida AdSense yo'q do'stlar. Xo'p, kontentlar masalasi asosan shorts va uzun video. Nisbatan deyarli. Va o'z asosan O'zbekiston bo'lgan ekan. Visi vremega nisbatan qaraydigan bo'lsak, da O'zbekiston kanal bo'lgan oldin aytib o'tganimdek, faqat odam soniga sotiladi. Menimcha knopkasi olingan bo'lsa kerak. Agar olinmagan bo'lsa olasizlar. U bo'yicha bir nima deya olmayman. Umumiy holatda odam soniga 10 million so'mga, 9 million so'mga sotamiz. Ya'ni konkret oladigan odam bo'lsa narxini gaplashamiz. Telegramga yozib yurasiz, salomat bo'ling.